ustoz ba'zi sabablarga ko'ra majburan bir uyda yashayotgan kundoshlarga nasihat qilsangiz ular ofiyatda yashash uchun bir birining ustida qanday haqlari bor bismillah vassalotu vassalam ala rasululloh bad haqiqatda ham ba'zi bir zaruratga ko'ra masalan bitta uyda yashab qolgan kundoshlik holatlari bo'ladi bularga eng katta eslatayotgan narsamiz alloh taolodan taqvo qilsin sabr qilsin bu narsada eng katta yordam berayotgan tushuncha yordam berayotgan narsa rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlari kabi hech qaysi ayol o'zini dinida singlisi bo'lgan dinda opasi bo'lgan ayolni talogini so'ramasin ya'ni eriga aytmasinki sen falonchini taloq qilsang sen bilan yashayman yoki bo'lmasa eri bir ayolga sovchi bo'lib borsa sen xotiningni taloq qilsang keyin senga tegaman demasin nikohlansin dedilar faltanki ya'ni nikohlansin chunki unga o'zini taqdir qilgan narsasi bo'ladi ya'ni hadisda aytyaptilarki rasululloh o'zini idishini to'ldirib olishlik uchun o'zini idishini to'ldirib olishlik uchun uni boshqasini buni haydagin keyin men senga tegaman demasin chunki bunga ham taqdir qilingan narsasi bo'ladi shu narsani bilaylikki masalan bir odamni bitta xotini bo'lsa uni rizqi masalan bitta kulchanon bo'lsa misol uchun aytyapman men yana bitta xotinga uylansa shu kulchanon ikkiga bo'linib yarmini endi u kundosh yeydi yarmini men yeyman deb hech qachon o'ylamasin musulmon kishi bunday o'ylashligi ki noto'g'ri bo'ladi hech qachon insonni noni yarimta bo'lmaydi o'zimizda bir gap bor noni yarimta qildi noni yarimta bo'ldi degan gap bor bu noto'g'ri tushuncha bu hech qachon insonni noni yarimta bo'lmaydi chunki bu rizq kamaymaydi ham ko'paymaydi ham alloh bergan narsasi bu masalan bitta kulchani endi ikkiga bo'lib yarmini kundosh yeydi yarmini men yeyman yana bitta xotin olsa uchga bo'lishi kerak yana bitta xotin olsa endi to'rtga <laughs> bo'lishi kerak oldin bitta kulcha yeb yurardim endi to'rtdan birini yeyman ekan deb o'ylamasin rizq ollohdan hech qachon insonni rizqi kamayib h qolmaydi ko'paymaydi ham bizni xuddiki ajallarimiz vaqtimiz qanchalik belgilangan bo'lsa rizqimiz shunchalik shunchalik belgilangan jobir <laughs> roziyallohu anhuda rivoyat qilingan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki kishini rizqi xuddi ajali qanday orqasidan <laughs> quvib yursa rizqi ham xuddi shunday quvib yuradi deganlar <laughs> ya'ni odamni ajali qayerga qochib borsa ham orqasidan toib boradiku rizqi ham xuddi shunday topib boradi insonni hech qachon inson rizqidan boshqa narsani ololmaydi mana shu narsani yaxshi o'zimizga singdirib iymon qilaylik buni iymonimizga mustahkam shuni qalbimizga o'rnashtiraylik bu ilmni ana o'shanda inson xotirjam bo'ladi to'g'ri insonda insonchilik baribir rashk keladi bir g'azablanadi inson bir holatlar bo'ladi bu Bo holatlarga sabr qilishlik kerak bo'ladi sabr bilan har bir yaxshilikka erishiladi umar roziyallohu anhu aytganlarki biz shu yetishgan narsani hammasiga sabr bilan yetishdik deganlar bu narsani inson sabrni ne'matini tatgan odam bu ma'noni tushunadi masalan sizni bir odam so'kyapti haqoratlayapti siz mumkin unga haqoratiga haqorat bilan javob berishligingiz kerak bo'lsa chiqarib turib do'pposlab urishligingiz ham mumkin xo'p tayoq yersiz balkim yoki uni urarsiz u ham sizni urar lekin sabr qilsangiz agar alloh uchun sabr qilib o'tib ketsa ana shu narsa shunchalik bir yaxshi bo'ladiki inson sabr bilan juda ko'p yaxshiliklarga erishadi har bir holatda sabr qilishligimiz kerak bunday holatlarda ko'p sabr qilishlikka muhtoj bo'ladi avvalambor o'zi aslida imkon bo'lsa ikkita xotinga uylangan odamlar ikkita xotinni bitta uyga imkon boricha qo'ymaslik kerak bu narsada ko'p ko'p janjallar chiqadi ko'pincha uh, ikkita muslima ayolni bir biriga nisbatan juda qattiq bir g'arazgo'y bo'lib qolishlikka sababchi bo'lib qoladi odam chunki atrofda bizni hozir yashayotgan zamonamizda odamlarda bir iymoniy tushuncha hali bir darajaga yetib borgan emas atrofdagi odamlar nasihat berishni o'rniga unga faqatgina benzin sepib ketaveradi yonayotgan yonib turgan narsaga ha sizga ham achinamiz sizga ham qiyin deb turib keib kuydirib ketaveradi kelib ustidan kulib shularni hayoti qancha kuysa bu ayollarga shunchalik yaxshi bo'ladiki eriga aytish uchun mani qara qancha kuyib yotdi senga zarurmi shu narsa deb shunchalik darajada bir jamiyat hamma bir, bir ov'ozdan mana shu narsaga qarshi bo'lib qolingan shuning uchun nasihat qilishni o'rniga ularga yomon holatga uh, uh, buyuraveradi mana shularni tushungan uh, holatda misol uchun endi albatta birovni ro'zg'ori har kimni holati har kim har qanday bo'ladi iqtisod masalan har xil bo'ladi lekin imkon boricha imkon boricha agarda masalan bitta joyda turgandan ko'ra o'sha ketgan puliga arzon bo'lsa ham ikkita joydan ijara olib turib ikkita joyga qo'yganligi bo'ladi chunki farzandlar bolalar o'rtasida ayollar o'rtasida yomonlikka yomonlikka yomonlik qo'shilib boraveradi lekin imkonsiz bo'lib qolib hech iloji yo'q mana shu joyda bir joyda uh, yig'ilishlikka majbur bo'lib qolsa bunda albatta shariat ko'rsatmasdan chiqmaslik kerak bo'ladi biz bilaylikki bu hayot emas alloh va taolo bizni imtihon uchun yaratdi mana shu ayol kishiga kelgan imtihoni shu shu bilan imtihon qilinyapti inson odam o'ylamasinki bundan boshqa narsa bilan imtihon qilinamanda men boshqa narsa bilan o'taman demasin hozir biz imtihonni o'zimiz tanlamaymiz meni ey robbim mana bu bilan imtihon qil yo'q buni olib tashla da mana bu bilan imtihon qil deyolmaymiz alloh taolo har bir odamni imtihon qiladi ayollarni ham imtihon qiladi erkaklarni ham kimnidir boylik bilan kimnidir kambag'allik bilan Ee, ya'ni bir imtihonda mana shu narsada bir sabr bilan matonat bilan turib bersa ta alloh taolo o'zini uni hayotiga bir baraka beradi allohu alam